Fevral oyda tug'ilgan ayollar. Bu oyda tug'ilgan ayollar qat'iy hisoblanib, xarakterlari juda og'ir ayollardir. Ular juda injiqlar. Tez-tez jahllari chiqib tursa-da, o'zlarini qo'lga ola biladilar. Ular qiyinchiliklardan qo'rqishmaydi va tezda qarorlar qabul qilishadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, odatda xato qarorlar qabul qilishadi. Biroz arazchi ayollar sanalib, qasoskorlardir. Odamlarni o'z izmiga sola oladilar. Ishda ham faol ayollardan. Bolalarini esa juda sevishadi.